Ko'nglim to'ldirib, shaytonlarni o'ldirib, ma'yus yuzim kuldirib, menga Qur'on o'qib ber. Tinglab rahmat aytayin, ibodatga qaytayin, vaqt ajratib atayin, menga Qur'on o'qib ber. Savobi senga bo'lsin, bir qismin menga bersin, savobga nasib etsin, menga Qur'on o'qib ber. Taskin berib ko'nglimga, hamroh bo'lib yo'limga, borgunimcha o'limga, menga Qur'on o'qib ber. Yarim ko'nglim to'ldirib, shaytonlarni o'ldirib, ma'yus yuzim kuldirib, menga Qur'on o'qib ber. Tinglab rahmat aytayin, ibodatga qaytayin, vaqt ajratib.